Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Gaffar Behzod Ne'matullayevich. Jizzax Politexnika instituti, qurilish materiallari va kimyoviy texnologiya fakulteti, muhandislik va kompyuter grafika kafedrasi katta o'qituvchisi bo'laman. Demak, biz siz bilan muhandislik va kompyuter grafikasi fanidan navbatdagi mavzu, ya'ni kim tutashmalar mavzusida bugun mashg'ulot olib boramiz. Mashg'ulotimizning rejasi quyidagilardan iborat. Demak, tutashmalar bevosita tutashtirish, oraliq yoylar vositasida tutashtirish, tashqi tutashmani tutashtirish, ichki tutashmani tutashtirish va aralashma tutashmalarni tutashtirish xususida bevosita gaplashib olar ekanmiz. Xo'p, tutashmalar o'zi nima? Ko'pchilik mashina asbob va apparatlar detallari bir-biriga ravon o'tadigan to'g'ri chiziq va aylana yoylardan iborat qiyofaga ega. Bunday silliq o'tishlar tutashmalari deyiladi. Bu narsani biz 43-chi shaklda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Tutashmalarning texnikada qo'llanilishiga misollar ko'rsatilgan mana shu 44-chi shaklda. Masalan, ikki shoxli ilgak rasmidagi va kontur chizmasidagi ko'rib chiqamiz. Bunda A nuqtada aylana yoylarining to'g'ri chiziqqa ravon o'tishi, B nuqtasidagi esa radiusi R1 bo'lgan aylana yoylarning radiusi R2 teng yoyga ravon o'tishi ko'rinib turibdi. Va bu narsa hokazo davom etaveradi. Demak, geometrik tutashmalarni shartli ravishda bevosita tutashmalarga va R radiusi oraliq aylana yoyi vositasidagi tutashmalarga ajratish mumkin bo'lar ekan. Birinchi holda bir chiziq, ya'ni masalan aylana yoyi bo'lsin. Ikkinchisi chiziqqa, ya'ni masalan to'g'ri chiziq bo'lsin. Oraliq chizig'isiz ravon o'tadi. Ikkinchi holda bo'lsa, oraliq yoylar vositasida tutashtiradi. Bu yoylar tutashtirish yoylari, radius esa tutashtirish radiuslar deb atalar ekan. Mana chizmaga qaraymiz. Chizmaga e'tibor bergan bo'lsangiz, 2 ilgakli bir detal berilyapti. Detalga qarasangiz, ular bir-biriga o'zaro boya aytilgandek radius orqali tutashtirilganini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, bevosita tutashtirish 45-chi shaklda A holatida bu narsani kuzatishimiz mumkin. Demak, MA to'g'ri chiziq bilan radiusi S aylana yoylarining tutashi nuqtasi aylananing markazi, ya'ni O dan MA to'g'ri chiziqqa tutashtirilgan perpendikulyarda joy yotadi. Bu nima degani? Radiusi R va R1 bo'lgan ikki aylana yoyning tutashish nuqtasi berilgan ikki yoy markazlarining tutashtiruvchisi O1 to'g'ri chiziqqa yotadi deyapti. Bu 45-chi shaklda bo'lsa-da. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, A holatida chizmada doira chizilgan, aylana chizilyapti. Ma'lum bir diametr yoki radiusi berilgan. Demak, unga A nuqta MA to'g'ri chiziq tutashtirilganda, demak, tutashish chizig'i bilan radius orasidagi masofa haligi haqida 90 gradus burchak ostida bo'lyapti. B holatida esa ikkita aylana, ya'ni R va R1 radius berilgan bo'lib, demak, bular o'zaro tutashtirib 90 gradus burchak ostida, demak, radiuslarga nisbatan qo'yib olinar ekan. Bu narsalarni biz amaliy mashg'ulotlarda bir necha marta kuzatgandik, agar eslaringizda bo'lsa. Xo'p, radiusi R bo'lgan aylana yoyi yordamida to'g'ri burchak 46-chi shaklda A holati. O'tkir burchak 47-chi shaklda A holati. Yoki o'tmas burchak 48-chi shaklda A holatida ikki tomoni quyidagicha tutashtiriladi. Bunda burchak tomonlariga parallel qilib, radiusi yoy radiusi R ga teng bo'lgan masofada ikkita qo'shimcha to'g'ri chiziq o'tkazib olinadi va ularning kesilgan O nuqtasi topib olinar ekan. Xo'p, O nuqtada olib burchak tomonlarini tutashtiruvchi R radiusli yoy markazi bo'lar ekan. Markazini O nuqtada olib burchak tomonlarini tashkil qiluvchi to'g'ri chiziqlarga ravon o'tuvchi yoy chizib olinar ekan. Bu yoy o'z navbatida O markazdan burchak tomonlariga tushirilgan perpendikularning asoslari bo'lgan N va N1 tutashish nuqtalarida tugallanar ekan. Mana chizmada bu narsani yaqqol ko'rishimiz mumkin. Mana shu detallarni siz biz hayotda ko'p joylarda qo'llanamiz. Ayniqsa mana mashina sozlik deyapti, mebel sozlikda bu detallar bevosita qo'llaniladi.
Ana şu nesillerden faydalanadı. Hop, er radiusli aylana yoyini abi doğru çizik bo'lgan er yoki er bir radiusli yoy vositasida tutashtirish. Bu qanday amalga oshirilar? Bunday tutashmani yasash uchun er radiusli aylana yoyi 49-shaklda A holatida va AB to'g'ri chiziq chizib olinadi. Tutashtiruvchi yoy radiusi erga teng masofada beriladi, to'g'ri chiziqqa parallel AB to'g'ri chiziq o'tkazib olinar ekan. Markazning O nuqtada olib, R va R radiusli yig'indisiga teng radiusi bilan aylana yoyi chiziladi va bu yoyning AB to'g'ri chiziq bilan kesishgan O1 nuqtasi aniqlab olinar ekan. O1 nuqta tutashma yoyi markazi hisoblanadi. Xo'p, O1 to'g'ri chiziqning R radiusi berilgan aylana yoyi bilan kesishgan nuqtasida S2 tutash nuqtasi bo'ladi. S3 tutashish nuqtasi O1 markazidagi AB to'g'ri chiziqqa tutashtirilgan perpendikular asosida bo'lar ekan. Bu narsani biz 49-shaklda B holatida ham ko'rishimiz mumkin. Mana chizmaga e'tibor beramiz. Demak, radius berilyapti. Ma'lum bir radiusdagi aylana doira unga ikkita joydan tutashtirish, ya'ni S1 va S2 nuqtalari tutashtiryapti. Natijada quyidagidek detal hosil bo'lyapti. Yuqorida aytib o'tilgan narsalar mana shu yerda o'z aksini topayapti. Demak, 58-shaklda A holatida O nuqtadan o'tuvchi to'g'ri chiziq bilan radiusi R ga teng bo'lgan yoyning tutashtirilishi ko'rsatilgan. Tutashma yoyning radiusi R ga teng bo'lar ekan. Xo'p, tutashma yoyining markazi O1 belgilangan to'g'ri chiziqqa R masofada parallel o'tkazilgan yordamchi to'g'ri chiziqning markazi esa O nuqtada bo'ladi. Ya'ni kim radiusi R kichik R ga teng yordamchi aylana yoy bilan kesishgan nuqtasida yotar ekan. Xo'p, C1 nuqta tutashish nuqtasi O1 nuqtadan berilgan to'g'ri chiziq tushirilgan perpendikular asosida bo'lar ekan. S tutashtirish nuqtasi O1 to'g'ri chiziqning berilgan tutashish yoyi bilan kesishgan hosil bo'ladi. Bunday tutashmadan masalan 50-shaklning B ko'rsatilgan holatida mahaviy konturni chizmaga foydalanadi. Mana 50-shaklda ko'rib turibmiz mahavikni. Demak, qolgan tartiblari ham xuddi shunday amalga oshirilar ekan. Demak, qisqacha bugungi mavzumiz hurmatli talabalar shulardan iborat. Agar mavzu bo'yicha sizda biron bir savollar tug'ilgan bo'lsa, bevosita murojaat qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Hurmat ehtirom bilan katta rahmat. Sog' bo'linglar.